Tez kunlarda ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi Toshkent yo'llarida yo'l harakatiga rioya etilishi holatini patrul vertolyotidan foydalangan holda kuzatishni boshlaydi. Joriy yilning yanvar oyida prezidentimiz poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi va Milliy gvardiyaga 4 ta patrul vertolyoti ajratilishini topshirgan edi. Shu bilan birga hukumat yo'l harakati qoidalariga qator o'zgartirishlar kiritdi. Jumladan, endilikda kunduz kuni transport vositalari chiroqlarini yoqib harakatlanishi shart. Mavzuni muxbirimiz Yulduzxon Olimova davom ettiradi. So'nggi yillarda hayotimizning turli jabhalarida sodir bo'layotgan o'zgarishlar, yangiliklar davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatini ham chetlab o'tayotgani yo'q. Sohani takomillashtirish, unga yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etish, qonunchilikni zamon talablari darajasiga ko'tarish yo'nalishidagi ishlar shular jumlasidandir. Biz yangiliklar haqida o'z vaqtida harakat ishtirokchilariga ma'lumot berib borishda davom etamiz. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi amaldagi yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 292 sonli qarorni imzoladi. 2018-yil 19 mayda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 377 sonli qarori bilan O'zbekiston Respublikasida yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash konsepsiyasi va ushbu konsepsiyani 2018-2019 yillarda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Ushbu konsepsiya va yo'l xaritasida belgilangan vazifalarning ijrosi yuzasidan bir qator normativ huquqiy hujjatlar ishlab chiqilib, amaliyotga kiritildi. Hujjatga muvofiq Toshkent shahar va viloyat hokimlari ayrim yo'l uchastkalarida harakat tezligini pasaytirishga vakolatli. Aylanma harakat chorrahasida harakatlanayotgan transport vositasi aylanaga kirib kelayotgan transport vositalariga nisbatan ustunlikka ega. Kunning yorug' vaqtida barcha avtomat transport vositalari yaqinni yorituvchi chiroqlarni yoki kunduzgi chiroqlarni yoqib harakatlanishi shart. Qaror loyihasini ishlab chiqish jarayonida shu ilg'or rivojlangan davlatlarning ish tajribalari o'rganilgan. Ushbu o'rganishlar jarayonida shu amalga oshirilgan ilmiy tadqiqotlar, ularning natijalari bilan tanishganmiz. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerak, transport vositalarini shu yaqinni yorituvchi yoki kunduzgi chiroqlarni yoqib yurilishi yo'l transport hosillarini 15%gacha kamayishiga olib kelar ekan. Albatta, bu chiroqlarni yoqib yurishi birinchi navbatda shu o'ziga e'tiborni qaratishi, shu uzoqdan kelayotgan transport vositasini tezroq payqash imkonini beradi va albatta yo'l harakati xavfsizligi ta'minlash ishlariga o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazadi. Svetoforning taqiqlovchi ishorasida to'xtash chizig'i oldida to'xtaganda transport vositasining eng oldingi nuqtasi to'xtash chizig'i ustiga chiqib ketmasligi kerak. Velosiped va moped haydashda rulni ushlamasdan yoki bir qo'lda ushlab harakatlanish taqiqlanadi. Qarorga asosan qoidalarga kiritilgan o'zgarishlarning ayrimlari yangi joriy etilgan yo'l belgilari va yotiq chiziqlar bilan tanishtirib o'tamiz. 1.3 Diqqat temir yo'l kesishmasini to'suvchi qurilma. Ushbu yo'l belgi to'suvchi qurilma bilan jihozlangan temir yo'l kesishmalariga yetmasdan o'rnatiladi. Oldinda to'suvchi qurilma borligi haqida transport vositalari haydovchilarini ogohlantiradi. 1.31 Sun'iy yo'l notekisligi. Yo'lning sun'iy notekislik o'rnatilgan qismiga yaqinlashayotganligini bildiradi. Transport vositasining harakatlanish tezligini majburiy tarzda kamaytirish uchun qo'llaniladi. 1.29 Sun'iy yo'l notekisligini bildiruvchi yo'l chizig'i. Shuningdek, 1.31 yo'l belgisiga qo'shimcha sifatida 1.29 yotiq chiziq ham joriy etildi. 4.61 Piyodalar va velosipedchilarning birgalikdagi harakati tashkil etilgan yo'lak. Yo'l belgilari va ishoralar to'g'risidagi 1968-yil 8-noyabrdagi Vena konvensiyasi hamda rivojlangan xorijiy davlatlar amaliyotiga asosan kiritilmoqda. 4.63 Piyodalar va velosipedchilarning harakati alohida tashkil etilgan yo'lak. Yo'l belgilari va ishoralar to'g'risidagi 1968-yil 8-noyabrdagi Vena konvensiyasi hamda rivojlangan xorijiy davlatlar amaliyotiga asosan kiritilmoqda. Shuningdek, 4.61 va 4.63 belgilariga qo'shimcha ravishda 1.25 va 1.26 yotiq chiziqlari ham joriy etildi. 1.25 Piyodalar yo'lkasini yoki piyodalar va velosipedchilar birgalikda harakatlanishi mo'ljallangan yo'lkaning piyodalar uchun mo'ljallangan qismini bildiradi. 1.26 Velosiped yo'lkasini yoki velosiped harakatlanishi uchun mo'ljallangan tasmani bildiradi. 5.42 Qizil chiroqda o'ngga harakatlanish. Transport svetofori qizil chirog'ining o'ng yoniga 5.42 yo'l belgisi o'rnatilgan bo'lsa, transport vositalarining haydovchilari svetoforning taqiqlovchi ishorasi yonib turganida barcha xavfsizlik choralarini ko'rgan holda o'ngga burilishlari mumkin. 5.43 Radar. Ko'cha va yo'llarda avtomobil haydovchilari tomonidan belgilangan tezlikka rioya etilishini radarlar tomonidan nazorat qilinayotganligini bildiruvchi axborot ko'rsatkich yo'l belgisi.
Sohaga kiritilayotgan yangiliklar kelajakda yo'l harakati qatnashchilarini xavfsizligini ta'minlash maqsadida qabul qilinayotganini ta'kidlab, barchangizga oq yo'l hamda osuda hayot tilab qolamiz.